Barchangizga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi ko'rsatuvimizni biz meditsina sohasiga bag'ishlaymiz. Meditsina sohasi Amerika Qo'shma Shtatlarida qanaqa tizimda va bir nechta tizimdagi voqealar bilan albatta siz bilan ulashamiz. Mana bu yerda asosan sog'liqni saqlash, shuningdek meditsina bo'yicha O'zbekiston, Kanada, United Kingdom, USA sog'liqni saqlash tizimidagi yaxshi tomonlar va qandaydir yutuqli tomonlari haqida to'liq gaplashib o'tamiz. Bunga qanday qilib obuna bo'lish mumkin yoki yo'qsa Amerikada qanday davolanish mumkin, shu haqida to'liq gaplashamiz. Mana ko'rganingizdek, Amerikada meditsina tizimida insonlar sizni shunday kirishingiz bilan sizni kulib qarshi olishadi. Meditsina sohasining komfort tomonlaridagi mexanizmlari, shuningdek undagi xatoliklar va qiyinchiliklar haqida ham mana to'liq gapirib o'tamiz. Ularning oyliklari, maoshlari qanaqa bo'lishi mumkin, bu haqda ham birozgina gapirib o'tamiz. Turli mamlakatlarda, Amerikada, O'zbekistonda, Kanadada, UKda, United Kingdomda qanaqa bo'lishi haqida mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda masalan drag tabobatdagi dorilarning narxlari va ulardagi qiyinchiliklarni yuzaga kelayotgan vaziyatlarni to'liq ko'rib chiqamiz. Mana qarang, birinchisi bu United State, bu Amerika Qo'shma Shtatlaridagi texnologiyalar bilan bog'liq spetsialistlar borligi va Nobel mukofotlarining egasi bo'lgan gospitallarda ishlovchi shaxslar haqida ularni kinolarda ham ko'rgan bo'lishlaring mumkin va bu yerda juda ham qiyin bo'lishiga qaramasdan shuni alohida tasavvur qilishingiz kerakki, ular juda ham qattiq tayyorlanadi. Bir necha yillar davomida o'qiydi, programmalari bor. Shuning uchun bular alohida muhim bir oyliklarni, maoshlarni oladi. Asosan shaxsiy kompaniyalar meditsina sohasini, sog'liq saqlash sohasini yuritib keladi. Ko'rganingizdek, bularda asosan shu alohida o'rin egallaydiki, sizning insuransingiz, sug'urtangiz muhim rol o'ynaydi. Agar sizning sug'urtangiz bo'lsa, sizni turli xildagi muammolarni kelib chiqishda, ya'ni ularda to'lovlar turli xilda chiqib qolishi mumkin-da Amerikada. O'shalarga qarab sizga turli xildagi mana bu qiyinchiliklarni oldini olishga qaratilgan muammolarni yechish uchun mana bu sug'urta o'ta muhim hisoblanadi. Lekin bu yerda bir necha marotaba turli narxlar, turli xilda confusion, ya'ni ularda xatoliklar bo'lishi mumkin. Shuning uchun faqat unga diqqat qaratmasdan Amerikada ularga nisbatan beriladigan imkoniyatlarni ham ko'rishimiz mumkin va ya'ni Amerikada tez davolaydi va ular tez xizmat ko'rsatadi. Shuning uchun paperworklarga qaramasdan baribir albatta foydasi bor. Amerikada hamma butun dunyoning eng rivojlangan texnologiyalari borligi uchun ham juda ham muhim hisoblanadi. Amerikani masalan sog'liqni saqlash tizimi albatta mana shu siz qaraganingizdek albatta sug'urtaga bog'liq. Next, we travel to Uzbekistan, a country with a long history and a healthcare system. O'zbekiston sog'liqni saqlash tizimini o'zlaringiz juda ham yaxshi bilasizlar. Men sizlarga aytib o'tishim kerakki, alohida O'zbekiston sog'liq tizimida qishloqlar, shuningdek, ulardagi tumanlar va mana shu qishloqlardagi tizimlarga qaraganda, mana bu Toshkent shahridagi tizim esa juda ham rivojlangan bo'lishi mumkin, chunki ular turli mamlakatlarda kelib tahsil olib ketmoqda mana. Masalan, Amerikada, Fransiyada, United Kingdomda kelib tahsil olyapti, Germaniyada tahsil olyapti va O'zbekistonga kelib ma'lum bir miqdorda o'zi davlat to'laydigan pullardan kelib chiqib yoki xususiy mana shunaqa shifoxonalarni tashkil etmoqda. One of the biggest challenges facing Uzbekistan's healthcare system is the significant disparity between urban and rural areas. Major cities like Tashkent boast modern hospitals and a higher concentration of medical professionals. O'zbekiston Respublikasi hududida tibbiy muolajani ta'minlash asosan davlat zimmasiga kelib taqaladi. Masalan, bolalar, yosh kattalar va shunga o'xshagan imkoniyati cheklangan shaxslarni o'rtasida birozgina muammolar O'zbekiston Respublikasida uchrab turishi mumkin, lekin ularni o'zgartirishga albatta harakat qilishmoqda, lekin birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, shuningdek tez yordam va bularning tekinligi Amerika Qo'shma Shtatlarinikidan albatta farq qilib turadi, chunki sustainable, ya'ni rivojlangan barqaror iqtisodiyotga tayangan O'zbekiston esa Amerikadan albatta o'z olish kerak. Ammo mana bu yerda esa Kanadani ham men sizlarga alohida aytib o'tishim kerakki, Kanada ham alohida muhim rollarni egallaydi sog'liqni saqlash bo'yicha. Masalan, Kanadada universal sog'liqni saqlash tizimi joriy etilgan bo'lib, bu masalan emergency holatlarda financial tomondan to'lovlar, ya'ni moliyaviy tomondan to'lovlar qanaqa bo'lishi mumkin degan fikr ham paydo bo'ladi, lekin ularni cho'ntagida puli bormi, yo'qmi, ular albatta tax-faxlardan olib kelingan pullarga nisbatan albatta davolanish kerak. Muhim davolanish tizimini
olishga har bir shaxs haqli, hattoki butun dunyodan hozirgi paytda Kanadaga kelib davolanishmoqda. Kanada sog'liq tizimi albatta bilganingizdek juda ham foydali, harbiylar ham, turli xodimlar, turli masalan kassir deysizmi yoki temir yo'l xodimi, boshqa xodimlar, o'qituvchidan tortib hattoki oddiy dehqongacha kelib tayyor mana shu muolaja olishi mumkin, ya'ni bepul bo'lishi mumkin. Shuning uchun uni albatta yutuqli tomoni hattoki Kanadaga borib turli davlatlardan masalan Amerikadan ham yoki O'zbekistondan ham borib hozirgi tomonda davolanish tizimini yo'lga qo'yishgan. O'sha uchun imkoniyatlar juda ham ko'p. Asosan bu Amerikaning va Kanada fuqarolariga albatta kattalab imkoniyatlar berilgan. Ular masalan katta-katta kutubxonalari bor. Qanaqadir qiyinchiliklar bo'lishi mumkin, lekin u kutubxonalarda maxsus bilimlarga asoslangan. Hattoki Ibn Sinoni maxsus kitoblari, tib qonunlaridan ham foydalanishgan hisoblanadi. Lekin bu yerda meditsina ham juda ham rivojlangan hisoblanadi. Shuning uchun meditsinani dori-darmon tizimi, ya'ni xizmatlarni ko'rsatish, dorilarni ishlab chiqarish va unga e'tibor berish ham muhim hisoblanadi. Savollarni kommentarda qoldiring. Endi United Kingdomga kelamiz. United Kingdom Britaniyaga kelib taqalamiz. Ya'ni Britaniya sog'liqni saqlash tizimi qanaqa bo'ladi? Britaniyada asosan milliy xizmat ko'rsatish sohasi milliy boyliklar asosiga tayanadigan, ya'ni insonlar, barcha shaxslar mana shu tizimni ichidagi mablag'dan foydalanish huquqiga ega. O'sha ichidagi sohadan kelib chiqadigan bo'lsak, meditsinaga pullarini national xizmatlardan, ya'ni national pullardan olib keltiriladi yoki bo'lmasa o'sha yerda milliy sug'urtasi ham bo'ladi, milliy sug'urta ham barchaga taqdim etiladi GP appointment orqali. GP appointment bu, ya'ni uchrashuvi, bunga birozgina muddat kerak bo'ladi, ya'ni uchrashuvni olishingiz kerak, biroz navbat bo'ladi. O'sha navbatlar endi kutiladi albatta. Moliyaviy mablag'lar davlat o'sha tomonidan, ya'ni sug'urta hamda aytib o'tganimdek milliy tizimdagi pullardan foydalaniladi. U yerda homiladorlar va boshqalar bemalol foydalanishi mumkin. Tish og'rigan yoki ko'zi yoki oyog'i salgina latigan, shunga o'xshagan tizimda ko'rishi mumkinki, ya'ni birozgina masalan velosipeddan yiqilib tushgan shaxs keldi, davolandi, appointment oldi, ketyapti, tez-tez davolanyapti, ketyapti. Bunda sug'urtasi ham kerak bo'ladi. Albatta, har bir rezidensga bu taqdim etiladi. Hattoki mana COVID payti bular keldidan keyin qanchadir pul ham berdi insonlarga, ularni qanaqadir kelib chiqishi yoki ularni qanaqadir kimligi nimasidan bo'lishidan qat'iy nazar, faqat UKda rezidenti bo'lsa bo'ldi, o'shani huquqi bor edi. Shu yaqinda bilib turganingizdek 2019-yil COVID-19 muammolari butun dunyoni larzaga soldi. O'sha vaqtda ham hattoki butun dunyo meditsinasi birlashishiga to'g'ri keldi. Ular asosan bir xil turdagi standartlardan foydalanadi, lekin shunday muammolarga duch kelishdan qat'iy nazar butun dunyo, butun yerdagi shaxslar albatta sog'liqni saqlash tizimida tekinga foydalangan tizim. Hattoki Amerikada bularga har bir shaxsga bir oyga $10,000 pul berib turdi o'sha insurance kompaniyalari. Tushunyapsizlarmi? O'shanday imkoniyatlar berdi. Hattoki UKda, United Kingdomda ham berdi. Endi O'zbekiston tizimida endi qanday bo'lganini o'zingiz fikrlaringizni kommentariyada qoldirib qo'ysangiz albatta yaxshi bo'ladi. United Kingdomda o'shanaqa moliyaviy institutlar bor, hattoki masalan Kanada bilan solishtiradigan bo'lsangiz, United Kingdomda masalan vassali bo'lganda bir necha yil United Kingdomda Kanada vassali bo'lgani bilan o'sha tizim hozirgi paytda albatta farq qiladi, lekin asosan bular o'sha sug'urtaga, tibbiy sug'urtaga e'tiborlarini qaratishadi. Hatto chetga chiqmoqchi bo'lsangiz ham, siz viza olmoqchi bo'lsangiz ham sizning sug'urtangizni tekshiradi. Bizning sug'urtamizni olishingiz kerak majbur, chunki bu yerda sog'liqni saqlash tizimiga moslashishingiz kerak bo'ladi degan. Mana bunaqa aravachalarda ham hattoki tibbiy punktlar tashkil etiladi Amerikada, hattoki UKda shunaqa maxsus dunyoviy tizimdagi sog'liq saqlash turli high technologiyadan foydalanadi. Ularni yaxshi va yomon tomonlari esa insonlarni, hattoki o'sha meditsina xodimlarini ham yangi bilimlarni egallashga chaqiradi. Amerikada oyliklar qancha? Bir oyga bitta doktor $10,000-$15,000 pul topishi mumkin.